ustoz men atrofdagi benamoz odamlarni ko'rib o'zimni xotirjam his qilishim o'zimni ulardan ustun deb xotirjam yurishim joizmi bismillah vassallotu vassallam ala rasullah o'zi aslida insonga bunday xotirjamlikni kelishligi e, ya'ni odamga xotirjamlik ikki xil bo'ladida bitta xotirjamlik bor alloh taoloni fazl rahmatini bilib ilm bilan xotirjam bo'lishligi bu maqtalgan xotirjamlik ya'ni e, mutmain nafs degani qulub ollohni zikri bilan qalblar xotirjam bo'ladi deyilgan yoki mana jon olishdagi farishtalar aytgan gapi ya ayyatuhan nafsul mutmain ey xotirjam nafs deyilgan xotirjam degani alloh taoloni e, sunnatlarni yaxshi bilib alloh taoloni hidoyatida yurib ollohni zikr qilib odam xotirjam bo'lsa bu maqtalingan martaba bu nafsul mutmainna deyiladi eng xotirjam eng yaxshi holat bu daraja ammo hozir savolda aytilingan xotirjamlik bunday dinda o'zidan pastlarni ko'rib turib ha menku yaxshi namoz o'qib yuribman mana ular namoz ham o'qimaydi desa bu fitna bo'ladi ya'ni bu ziyon bo'ladi afa aminu fala yamanu illal bo'ladiollohni makridan omon qolgan omondaman deb xotirjam bo'lgan odamlar bular ziyon ko'rgan odamlar o'shaning uchun odam bunaqangi dinida o'zidan past odamlarga qarab ha, ha buyurttu, Aleyem, e, Müslüman, men kuymasam ham bo'ladi ma shuncha odamlar hali benamoz bo'i yuribdi qancha odam kofir bo'lib yuribdiyu hali ham men musulmonman bo'ldim ham jon denglar deb qo'yadi ba'zilar musulmon bo'ldim ham man namoz ham o'qiyapmanku deb o'zida dinda o'zidan pastiga qarab o'ziga xotirjamlik olib keladi bu mazammatlangan yomonlangan xotirjamlik bu odam doim dinda o'zidan yuqoriga qarash kerak hech qachon odam xotirjam bo'lib turib ha bo'ldi shunchasini ham qilib qo'ydik ha shunchasini ham qabul qilsa yetadida deb qo'yadi ba'zilar bo'ladi hajga borib bir ikki marta haramga borib namoz o'qib shu bilan uh, boshqa toatga ham ishi bo'lmay yotgan kishilarga bir gapirilisa shunchasini ham qabul qilsa ham yetadi o'zi deydi ya'ni bu xotirjamlik bo'ldi mana haramga keldik namoz o'qidik bo'ldi ko'rdik endi shuyog'iham yetadi bizga degan xotirjamlik bu ziyon ko'ruvchilarni xotirjamligi ammo dunyoda bo'lsa odam o'zidan pastiga qarasa yuqori pastiga qarasa ana unda xotirjamlik keladi odamga bu to'g'ri inson to'g'ri yuraman desa dunyoda o'zidan pastiga qarash kerak diniy narsalarda o'zidan yuqoriga qarash kerak benamoz odamlarga emas namozini yig'lab o'qiydigan taqvodor odamlarga qarang kechalari turib namoz o'qiydigan odamlarga qarang hayotini toatda o'tkazadigan qanday qilsam robbim mendan rozi bo'lar ekan deb kuyib pishib hayotini shu bilan o'tkazayotgan odamlarga qarang ha biz ham yuribmiz ekanda musulmon bo'lib deydi odam o'shalarni ko'rsa salaf solihiylarni tarixini o'qing oldingi ulamolarni tobinlarni sahobalarni hayotlarini o'qing eshiting ana o'shanda odam o'ziga bir kerakli banda nasihatlarni oladi ammo bu o'zidan pastiga qarab turib ha mana bular yuribdi desa bu shaytonni bu ko'rsatishligi bo'ladi shayton odamga mana shunday ko'rsatadi ammo dunyoda bo'layotgan bo'lsa yuqorini ko'rsatadi sen deydi erkak kishi nima qilding mana palonchini qara deydi katta katta uylar qurdi moshinalar oldi sen nimaga erishding degan narsani keltiradida bo'ldi hamma narsani tashlab dunyoga qattiqroq berilgin endi deb shayton odamni o'shanga olib ketadi bu dunyoni narsasi tugamaydi o'sha uchun odam dunyoda o'zidan pastiga qarash kerak uxroviy ishlarga kelganda o'zidan yuqoriga qarashlik kerak bo'ladi bunaqangi xotirjamlik shaytondan keladigan xotirjamlik bo'ladi vallohu alam